Buni ko'zi ham yo'q-ku buni. Bu Nima qilasiz endi? Ko'zi Shunga ham- ko'nishingizga to'g'ri keladi endi. Bu ham Allohdan kelgan, Allohning ne'mati bu ham. Mayli. Ko'nasiz endi. Mayli, bolam. Siz o'zingiz o'g'li xohlagansiz, mana o'g'il sizga. Mayli. Shuni o'rnida qiz bola bo'lganda to'rmichasi soppa-sog', nima qilgan bo'lardingiz? Qiz tanlagan bo'lardim. Sog'. Tanlagan bo'larmidingiz? Olib chiqing qizlarini. Qiz, qizim? Ha, qizingiz soppa-sog', to'rmichasi soppa-sog', bir shirin, oy nurli Yo'q, chiroylikkina qiz tug'ildi. Qani, qani qizim? Shu yerda olib chiqing qizlarini. Qani? Olib chiqing. Otadan o'g'il qolardik, qizlarini ranjitib, qiz uzatganda ko'zi yoshlarga to'lgan otamiz. Xush kelibsan, jon qizim, jonimga darmonim qizim. Otasini erkasi yo'q, endi mehmonim qizim.